Qarabağ. Bular aka hozir elektronika chiqaryapti rulga yoki gidravlikami? Yoki o'ngga bursangiz, o'zi avtomatik. Avtomatik o'sha tarafdagi o'ng yoki chapdagi yonadi. Yonaladi. Rulni yana to'g'rilikka qilsangiz, yana o'chadi. Ekspressiv. Komfortda faqat oldi. Ikkalasi ham qiziq. Ikkalasi yana avagret bo'lmadi. Motor obyomi qanaqa bino? Maynida mashinani o'zidan zavodskoy bir qanaqadir defekt chiqib qoladigan bo'lsa, aha, unga zapchast usta haqqisi chiqadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat Uzagning Surjon do'stlar. Bugun Farg'ona shahar Axmabayski masjiddagi Zakanaldagi Lada saloniga yetib keldim do'stlar. Lada Farg'onadagi avtosalonda yangiliklar bo'layaptimi, bo'lmayaptimi shularni bilish uchun keldim. Videoni ko'ringlar, kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib, like bosib qo'ylik. Lada salonidan so'rang aykalarimiz bor, Lada avtomobillari haqida ma'lumotlar beramiz. Qanunda videolarimizni boshladik. Lada salonga ham kirib oldik mana. Endi aykalarimiz chaqirib olib savol javob qilamiz. Birinchi avtomobilimiz mana birinchisi Lada X-Cross, X-Ray deyishdi. Bular aka, hozirgi kunda narxi qancha aka buni? 186 million 900 000. Buni lizingga olsak ham bo'ladi shu yilga. Lizing grafigi bor ekan mana do'stlar. 25% 61 million so'm to'lov qilish kerak ekan. Hamma rasxodlari bilan. Hamma rasxodlari bilan. Pasport, sug'urta, KAIGA to'lov 3%lik. Hammasi. Ha. Hamma o'shuning ichida. Shuning ichida chiqadi. 17% minadi 36 oyga. Oyiga 6 million 100 000dan to'g'ri. 167 000dan to'g'ri kelyapti. 36 oyga olsak bo'ladi. Aka, bularda avtomat korobka mexanikasida narxida farqi bormi aka? Albatta farqi bor. Farqi bormi? Mexanikalarimiz 18 motorli, 171 million 900 000 so'm bo'lyapti. Avtomat korobka 186 million 900 000 oshib turgan. Mashina narxi? Bu mexanika, avtomat desa buni? Avtomat korobka. Bular aka, hozir elektronika chiqyapti rulga yoki gidravlikami? Elektrosvitsel chiqyapti. Xo'p. Ko'rishimiz mumkin podyomlar, stikla podyomlik. Xo'p, stoykalarni. Sizlar to'ralasiz ham abagrev. Bundan tashqari rul ki oldayni ikkita bakoylar ham. İkkita bakoylar abagrev chiqqan. Spiral bor ekan. Do'stlar. Aka, AV sistemasi navigator o'rnida ham ishlatsa bo'ladimi? Buning uchun ulatish kerak bo'ladi, lekin ular ulanmagan. Bularda ulanmagan. Bular Rossiyadan pastavka bo'lganda shunchalik. Agar O'zbekiston kartasini kirgizsa ishlaydi. Tushunarli. Do'stlar, mana avtomat korobka. Saloni 5 o'rindiqlik. To'ralasiz ham qizir ekan, do'stlar. Zaryad qilsa bo'ladi. Mana do'stlar. Telefon zaryad qilsa bo'lar ekan. Qulaylari zo'r ekan. Aka, buni bagajga sig'imi qanaqa? Zadnyet kamerasi zavodskoy bo'lar ekan-da, aka. Zavodskoy zadnyet kamerasi, sensor datchiklari, tumanli rushtimiz. Sig'imi katta ekan ancha, aka. Zapaska soz tagidami, buni ichidami? Buni tagida. Ha, buni tagida. Ha, mana ekan. 17 bular diskasi, aka. 17 bo'lmaydi ular. 18 diskasi, 17. Diskalar 17 bas. Zapaskasi 17 bas. Xo'p, do'stlar. Bu aka, benzin rasxod qanaqa aka hozirgi endi mana shu sezonga? 7.5 ta. 7.5 ta shahar ichiga. Boringki. 8 ta. 7 bilan 8 orasida. Ha, anaqaga? Dalniga 5.5. Dalniga 5.5. Benzin rasxod. Qishda jichat, kapot ko'proq qilish mumkin. 9 ta esa borishi mumkin. Qishga. Xo'p aka, kapotni ochib oling, Islomjon. Buni motori 1.8 litrligi. 1.6 mi? 1.6. Korobka Nissan bilan sammesi ishlangan. Ha, korobka Nissan bilan sammesi ishlangan. Do'stlar, 1.6 motorimiz elektronika deyildi, ABS bor endi, обязательно. Konsaynlar ishlaydi. Cruise controller bular, ha? Cruise controller bor. 100% shumizolyatsiya qilingan. Ya'ni airbag ham bor. Airbag ham обязательно. To'ralasiz ham airbag bor. To'ralar tarafda. To'ralar tarafda. Faqat avtomat korobkalarda to'ralasizda bo'ladimi, mexanikasida ham bo'ladi? Mexanikasi bunisi. Buni narxi qorasi. Xo'p. Bu ham avtomat korobka deyildi. Aka, bular farqi bo'ladi. 1.6 motor bo'lsa avtomatlar, mexanika 1.8 bo'ladi. 1.8 bo'ladi. Undan tashqari 1.8 mexanikalarda sport rejimi ham bor. Sport rejimi. Yo'lga qarab turib, misol qumli yo'l, misol yomg'ir, qorlar alohida yoki bo'lmasam dalnida tezlikni oshirayotganingizda sport rejimi alohida bo'ladi. Bularda. Mexanikalarda. Mexanikalarda, avtomatda bo'lmaydi. Ularda aka, yo'l tanlamas deyiladi bular ham. Nedorojnikmi yo tanlaydimi yo'l? Endi nedorojnik emas.
Ne derece ne bas? 6 ortadı buralarda. 6 ortadı. Devo yok. Nivelerde. Chevrolet Niva ya ki bunun özümüzün Nivelerde. Körüne 6 ortadı buraları yurtlarına bilir. Bunlar peki tagilar baland klinisleri uncha-muncha yo'llarga o'tib ketaveradi baribir. O'tib ketaveradi. Mexanikasini hozirgi kunda narxi qanaqa deysiz? 171 million 900. 171 million 900 ming so'm. Bunga ham to'lov o'sha 61 million to'lov qilinadi. Yo'q, buniki endi narxi arzonligi uchun buni boshlanish to'lovi kamroq chiqadi. Kamroq chiqadi. Endi masalan, uni narxi 186, shuncha 61 million. Buniga lekin ozroq chiqadi. Ozroq chiqadi. 25% ular hisoblanadi. Bularda ham aka, hozir cruise control, sijan bagrev to'ralasi ham bor. Bor, hammasi bir xil. E motor ham 1.6. Renault motor. 1.8. Nissan bilan sammasan. 122 ta ot kuchiga ega. Do'stlar, mana bir xilda. Xo'p, mana do'stlar. Xo'p, ovoz ko'taradiganlar telefonda gaplashsa bo'ladi. Sijan bagrev yoqsa bo'lar ekan. Xo'p, xohlagan rejimimizga qo'yib, tezlikka qo'yib dam olib ham ketsa bo'lar ekan. Endi sport rejimi bor deshti. To'ralasi ham sijan bagrev ekan. Motorni ham ko'rish kerak, bir xilda deyapsan. 1.6. 1.8 dediz, uzur. Aka, bular zavodskoy balon o'zi yumshoq bo'ladimi yo? Yumshoq balon chiqadi o'zi zavodskoy. Lada avtomobilni xarid qilganingizdan keyin sizda ortiqcha mablag' tejash nimasi borki, mashinani olib chiqasiz, shumezalatsiya qilish hojati yo'q. Mashina o'zi zavodskoy 100% shumezalatsiya qilingan. Salondan olib chiqasiz, shina olib, misol, shina olishingiz kerak bo'ladi. Ladada misol balonlari 17 sakadiskada i yumshoq balonda chiqqan. Balon almashtirmaysiz. Haligi orqada sensorli patroning datchiklari bor, kamera bor, zavodskoy. Xullas mashinani tayyor minadigan holatda-da. Benzin qo'yib minib ketaverasiz. Benzinni qo'yasiz, minib ketaverasiz. Minib ketaverasiz. Pulti yo'q xolos. Pulti zavodskoy bor, pulti. Zavodskoy pulti ham bor. Misol kalit bilan bitaqlangan ham bor. Misol deylik kalit emas, bir qanaqada bir shiqdami yo o'g'irlik holatda agar ochiladigan bo'lsa signalizatsiya ishlaydi. Chaqiradi. Xo'p, Rus 8 motor dedik. Bularda ham rul elektronika degan. Elektrosvetilli. Xo'p, akkumulyatorimiz. Xo'p, Lada o'zi zavoddan chiqqanlar ekan. Xo'p. Abizi bo'ladi, abizatin. Abizatinda bor. Bularda ham tushunarli ruli, anaqasi laboylari qiziydi. Misol lyuks, multimedia, lyuks, prestige, paydet komplektatsiyalarda bitta qulaylik tarafi bor. Mana tumanli faralari Patparnida yoqib, blijnidan ketayotganingizni bilsangiz, tumanida yoqmagan holatingizda ham, agar 45 gradus rulni chapga yoki o'ngga bursangiz, o'zi avtomatik o'sha tarafdagi o'ngga chapdagi yoqiladi. Yonaladi. Rulni yana to'g'riligiga qilsangiz, yana o'chadi. Qulayligi zo'r ekan. O'sha chap tarafga, o'ng tarafga burilayotganingizdagi nimani yoritish imkoniyati ko'proq beradi. Shunday, shunday. Endi aka, hozir nevalarda qana o'zgarish bo'lgan, masalan, mana ularning yangi yuksaklari, to'g'rimi? 2020-da bular. Endi bundagi asosiy o'zgarishi ruli gidravlika bo'lgan. Kuzovda emas. Kuzovda emas. Misol uchun, kuzov deylik o'sha. Buferi o'zgartirilgan, misol. Bufer bas. Urbanda. Urban. Plastmassa mana kuzovda rangida yopishgan, tumanli fara qo'shilgan. Tumanli faralar ikkala asosiy. Sensorlarchi qo'yilmagan. Yo'q, bularda yo'q. Bularda orqada ham bo'lmaydi. Yo'q, orqada ham bo'lmaydi. Endi misol mana West yoki X-raylarda bor. Ha, yana bitta savol o'tib ketdi, Nivaga o'tib ketib qoldik. Bulardagi lyuki bor ham bo'ladimi, lyuksiz bo'ladimi hammasi? Ulardan lyuks chiqadi. Hammasi lyuksiz chiqqan. Nasi Westda ham yo'q. Hech qaysisida yo'q. Buni o'zimiz qo'ydirsak bo'laveradi, lekin. Hamma yerda imkoniyati bor. Ulardagi I karburator emas, injektor motor. Injektor motor. Sijenlari ularda ham bagrev. Endi misol uchun lyuksida. Pozitsiyasi. Prostoyda ham bo'lmaydi. Prostoyda yo'q, misol uchun, lekin mana hozir turgani. Lekin aka, prostoyni ham aka, sijen sijen bagrev emas, ruli gidravlika bo'ladimi? Gidravlika bo'ladi. Obязательно. I bufer ham xuddi shuna bo'ladi. Yo'q. Urban, urban chiqqanmi misol mana 150 2660 ming narxi bo'lsa, bunda ham lyuks konditsioner bitta pozitsiya. Nivani o'zi bor. Misol Niva urban emas, Nivani o'zi. Unda 3 xil komplektatsiya bor. 3 xil komplektatsiya bor. Misol standart, lyuks i lyuks konditsioner bor. Hozir bunda konditsioner bor, konditsioner bor. Abagrev. 4 ga to'rabimi? Deb ketib qolaman. 4 ga to'r. Xo'p, do'stlar. Zavodskoy o'zi ko'vrik bo'lar ekan, qarang. Mana do'stlar. Bako upravlyatsiya qilsa bo'lar ekan-da bundan-a?
Siz yine bakırıyor, bakı o problem yansı var eken. Avuz sisteme zavası koy, bulmasa kendi bunlar da eken. Yok. Koy varış gerek yani hep de. Koy varınlar da. Dostlar bana. Yangi tarpeda. Uski bo'pti. Nima deydi? Tepaga pastga qilmaysiz, knopkada qilinadi. Rulam. Bu mana tarpeda deganligi, masalan, paralarda yoqishi. O'zgarishlar mana do'stlar. Konditsionergacha qo'yib qo'ygan ekan. Endi значит aka bu xuddi o'shunaqa neva araba tortaveradi, masalan, uchun o'zbekcha variantga. Biroz deganimki, hali yuk yuklab tortsa bo'laveradi demoqchiman. Misol uchun musofirda yurganlar, Rossiyada yurganlar kelib abita tirichilik qilish kerak, to'g'rimi? Ana mana insonlar. Orqasiga nima qilib araba tortib ish qilsa bo'laveradi. Bo'ladi. Uyga mol-pol nima qilsa bo'laveradi. Tushunarli. O'sha anaqasi to'ralasa ham tortadi. Tushunarli. Buni hozirgi kundagi narxi aka, buni nech pul dedingiz? Urbandagi 152 ming 660 ming. Yana bir bor. 152 ming 660 ming. A, prostoydagi? 138 milliondan boshlangan. 138 milliondan boshlangan. Unga bosh to'lovi qancha prostoydagi? 25% to'lov. 25% to'lov qilaman. 17%, 17.5% menada. 17.5 yillik kada bo'lsa. Yilga chiqadi 36 oyga. 3 yilga, 1 yildan 3 yilga. 1 yildan 3 yilgacha. Xo'p, Lada Vesta'ga yetib keldik do'stlar. O'zimga ham qo'yaman mashina. Lada Vesta avtomobili. Xo'p, aka, bularni narxi qanaqa? Qulayliklari? Lada Vesta'lar 121 million 900 mingdan boshlangan. Narxi turgani hozir avtomat korobka komfort komplektatsiya 143 million 900 ming. To'ralasan sizda avagrev. Yo'q, u to'ralasida avagrev Vesta Cross'larda, Esso Cross yoki Sedan Cross'da Lux Prestige. Lux Prestige. Komfortda faqat oldi. Ikkalasi ham qiziq. Ikkalasi ham avagrev bo'lmoqda. Motor obyomi qanaqa buni hozirgi? O'sha siz aytgan. 6 motor. Aha. 113 ta ot kuchiga ega. 113 ta ot kuchiga ega. Qulayliklari? Qulayliklari. Oldi kelasi degan bagrep bor. Aha. Rulda qiziydi. Chap tarafida cruise control, o'ng tarafida multimedia. Audio sistemaga ulangan. Telefoningizni masalan, mikrofonga audio sistemani ulab olib, Bluetooth orqali. Bluetooth orqali ishlatgansiz. Boshqarib ketishingiz. Gaplashib ketaverasiz. Ha, mana. Konditsionerlari bor. Konditsioner bor. Bardachoqlari bu qaysi birarda cho'g'i, mo'mi? Barda cho'q. Ha, narigisi. Xolini vazifasini bajara oladimi? Sovutadi, konditsioner sovutayotganda barda sovutadi. O'zi barda cho'q. Aka, slishkim katta bo'lib ketibdi-da, aka. Chuqurligini qani. Xo'p, do'stlar, mana telefonda gaplashsak bo'ladi. Avtomat tizimi ham bir o'zgartirilgan navigator tizimi yo'q ekanda bunda, aka. Prosto ekan. Komfort. Stabilizator tugmalari ham bor ekan. Stabilizator. Ha, mana stabilizator ta seg'anmaslik uchun yo'lda. Ya'ni o'zini tutish uchun. Shu mashina menga ham to'g'risi hozir o'zimga ham jizzalatdi. Yoqtiribdi. Pul yig'ib beraylikmi? Pul yig'ib beraylik. Tushunarli. Xo'p, do'stlar, kapotini ochib bitta ko'rib qo'ysak, mana to'g'rimi? Buni aka, hozir pul narxini aytib o'tdingiz, rangida farqi bo'ladimi to'lovlarda hammasiga? Rang xolagan rangimizga zakaz beraveramiz. Necha kun rangsa bilan keladi bular? Misol uchun Vesta, Niva, X-Cross. Endi bor 10 kun uzoqi. 10 kun uzoqi chiqadi. Yo'q, endi haligi rangini zakaz qiladigan bo'lsangiz agar. Ha, tayyori ham bor lekin. Tayyor turgan Luton rangini agar olaman desiz, naqd to'lasiz, shu kuni hozirda o'zingiz olib ketaveramiz. Zadimit kamera yo'q. Zadimit kamera yo'q. Patronning datchiklari bor. Tushunarlik. Xo'p, sensorlarchi bor ekan. Xo'p, bunga gaz qo'ysak bo'laveradi. Metan propan ketdi. Masalan, Vestalarda. Joy ancha sig'im qolar ekan-da. Nechi litrli bu? 500 litrlimi, 400 litrmi? 480 litrli. Pashti 500 litr ekan, do'stlar. Xo'p, zadnyet kamera yo'q ekan, lekin sensorlarchigi bor. A, baki benzin qancha oladi? Rasxod qanaqa benzin? Bu o'sha avtomatlardagi ham 1.6 litrlar. 7.5, 8 litr. Shahar ichiga. Tashqariga 7 ta. 5.5 deydimi? 6 taga boradi. Bularda ham aka, misol uchun, sizlar hali strahovka anaqalar berasizlar-ku? Bir Lada servisga borsak, bepul xizmatlari bormi? Bir yil, 2 oy, 3 oy. Endi bepul xizmat emas. Bu qanday holatdagi? Agar mashina garantiya holatida, masalan, 3 yil
yoki 100 kilometrgacha garantiyada turadi. O'sha garantiyada turgan mobaynida mashinani o'zidan zavodskoy bir qanaqadir defekt chiqib qoladigan bo'lsa, unga zapchast, usta haqqisi hech qanaqasi yo'q, to'lov qilinmaydi. Tushunarli. Bu aka komfort rejimda prostoy bo'larganda aka balonlar, saka bo'lmasa ekanda lyukslarda chiqqan. Bu yaxshimi sakadan ko'ra? Bu 15 lik ekan-a? 15 ekan balonlari. Motor abiyon 1.8 desa? 1.6. 1.6 chiqqan. Mexanikasi 1.8. Mexanikani ham 1.8lik, 1.6lik ham. 1.6lik ham bor. Bu Renault motor-da shunaqami? Renault motor. Renault. Sami ishlagan. Avtobus. Nissan-nik. Tushunarli. Abiyaz mana do'stlar. Elektronika dedik. Akkumulyator, Lada akkumulyator o'zi. Zavodskoy. Bu aka hozir tayyor shunday ish keladi Rossiyadan yoki teriladimi O'zbekistonda? Tayyor keladi. Shunday olib kelib va o'sha Rossiyaning o'zida chiqayotgan zavodda o'zida hamma tekshirib keladi, to'g'rimi? Hamma proverkadan o'tib keladi. Tushunarli. Buni hozirgi kunda narxini aytib o'tdik, to'lovini ham aytdik. Mana bu yerda ham yozib qo'yishdan bir qator ko'rsatib o'tamiz. 49.549.410 so'm to'lov qilinar ekan. 17.5% 36 oyga 4.700.000 so'mdan chiqar ekan. Option narxi 143 million komfortda do'stlar. Prostoylar 126 million desa. Prostoylar 121 million 900 ming so'm. Tushunarli. Keyingisi ham Vesta ekan. Qora shu 121 million 900 ming. Mana shu arzonrog'i. Bunda nima anaqasi o'zgarishi bor bundan ko'ra? Endi bundan ko'ra masalan bunda rul multimedia emas, cruise control yo'q. Oldi sidiyalar abagrev emas bunda. Endi bor narsasini aytayim bo'lsam, shu modelatsiyada chiqadi, konditsioner bor, ABS bor. Ruli airbaglari bo'ladi. Rulichi? Rul oddiy rul, multimedia emas. Multimedia emas. Gidravlika ham prosta. Gidravlika. Tushunarli. Lekin gidravlika ham yaxshi, to'g'rimi? Men uchun gidravlika yaxshi. To'g'risini aytaveraman-da, menga mashin, значит, musofirda yurganlar arzonroq kerak desa, arzonroq shuni olgan yaxshi-ku, Vesta minaman deganlar. Tushunarli. Xo'p. Do'stlar, podyomlarimiz, bako pralinalari. Xo'p. Xavfsizligi o'ylangan ekanda, qarang. Oldida sizga abagrev bor ekan. Stabilizator prostoy bo'lganiga qadar, misol stabilizator tugmasi bor ekan. Ya'ni tog'li zonalarda asosan rol o'ynagan narsa. Konditsioneri bor uning ustiga. Uning ustiga konditsioneri bor. Hozir bu aka, siz aka O'zbekiston Devo mashinalarini bilasizmi? Yo, bilmaysizmi? Rosta men sравнение tushuntiraman-da, odamlar noto'g'ri tushunmasin. 138 millionga 134 millionga Gentronlar 3-chi pozitsiyasi. Un bilan buni farqi bormi, bir xilmi, Islomjon, siz nima deysiz? Prost ikkalamiz fikrimiz aytyapman. Fikrim shunaqa aka, bunga men qiziqayotganim, masalan, qulayligi ko'proq bo'ladi. Gentradan ko'ra bular yaxshi deysizmi? Bular yaxshi, o'xshadi menga. Prost luki yo'q xolos. Ha, luki yo'q. Luki yo'q, lekin avtomobilga asos. Shumkaga ham e'tibor berishingiz, shumkasi bor, zavodskoy shumka. Balonini olib chiqib almashtirmaysiz. Yumshoq o'z zavodskoy. Elektronik datchiklari misol ortishi. Sensorli datchik, pult o'rnatilmaydi. Rul, multimedia, cruise kontroli bor. Bakovoylar sizda. Misol qulaylik. Tomonlama yaxshi. Qulaylik tomonlama. Tushunarli. Narxini hozir ham to'g'risini aytsam, narxini ham bir qator toshni nimasini bilmaganim uchun yana bir qator ko'rmoqchi bo'lyapman shuni. Siz endi Islomjon turbo olaman deyapsiz, undan ko'ra buni olganingiz yaxshimasmi deysizmi? Mayli. Keyin aytib o'tamiz. Do'stimizga keyin qaytamiz. Islomjonni hayoti va ijodini bir video qilamiz. Xo'p, sensorli datchiklari bor. Zadnit kamerasi yo'q. Bunga ham metan propan o'rnatsa bo'ladi. Zapaskalari o'rnida mana. Balon kulish damkratlari va damkrat ham. Ajoyib bilan kichkinagina, miltiqchagan. Xo'p, do'stlar. Bu figuralarni qarang, ajoyib. Lekin kuzovga aka chiroyli ishlov bergan. Buni aka metalli 2017-yilda dizayn. Yangi dizayn. Lekin buni aka metalli qattiqligi ham yaxshimi? 08 xonalida chiqqan. 08 xonalida. Devolar qana bo'lasan o'zi? 0.4%li. Bu to'tishimiz kerak-ku, tushunarli, 1.6 dizel motorini. 1.6 motorli. Tushunarli. Hozirgi kundagi narxi 121 million 900 ming so'm chiqar ekan. 48 million to'lov qilib 17% ustamasi 36 oyga 48 million 30% deyda chiqadigan.
Bu 30% chiqadi. 30% endi 25% qilsam bo'ladi, 40 million to'lov qilasiz boshqa. 40 million to'lov qilasiz. 3700 mingdan 4 milliondan tushadi. Agar 25% 25% to'lov qilsangiz. Aka, buni hozir yana bitta savolda endi biz obunachilarimiz uchun sizdan so'rayman endi. 2020-yil Lada avtomobillariga skidka bo'ladimi? 21 avtomobillar Rossiyadan pastavka bo'lishni boshlaganda. Endi oldindan mana oyga bir va'da beraman. Va'da beramizlar. Misol. Lekin bo'lib qolish kutilyapti. Da, albatta, baribir 21 kirib kelgandan keyin 20 yillik mashinalarga skidka qilinishi kutilyapti. Har yili bo'ladi. Kutilyapti endi aniq vaqtini endi agar skidkalar chiqqanda e'lon qilamiz o'zimiz. Sizlar Nargis shaga Saltiv Sveta. Vesta Sedan Cross. Vesta Sedan Cross. Ha. Buni puli qancha aka? 170 milyon 900 milyon. Bu cross model, avtomat korobka, lüks multimedia. Hamma qulayliklarga ega bo'lgan nimasi. Siz ham bagrev to'ralasiz ham. Old ikkalasi rulda bor. Old ikkalasi rulda bor. Agar to'ralasiz, ya'ni bunaqa pozitsiyasi ham bor, lüks prestijda. Mana do'stlar, 170 milyon 900 ming so'm ekan. Rangida farqi yo'q-a to'lovida. Xolasiz salati bemaydi, xolasiz cruise control ham yo'q bu avtomat korobka. Xo'p, podyomlarimiz, do'stlar, baka upravleniyalarimiz. Xo'p, chixol poli yo'q. Kovri tashlab berishadi zavodskoy, aytsak iltimos qilsa, to'g'rimi Islomjon? Siz ham bagrev to'ralasiz, avtomat korobka. Avi sistemani O'zbekiston agar kartasini kiritsak, domusik, navigator o'rnida ishlatsak bo'ladi. Zadimit kamerasi bor buni? Zadimit kamera bo'lishi kerak. Zadimit kamerasi bor. Bunga ham gaz, metan, suv, metan moslasak bo'ladi. Bular motori 1.6lik, 1.8likmi? 1.6lik Renault motor. Korobka Nissan deyildi. Mana do'stlar, zanit kamerasi o'rnida turibdi. Hammamizga nasib qilsin deyman, to'g'risi. Olib inshaalloh minaylik do'stlar. Balon kuni shnam kraza va sapaskasi. Nechta bitta 100 talik balon qo'ysangiz, Tomjon? Asha zo'r bo'ladi. Sensor datchiklari mana zavodga o'zi qo'yilgan. 90 litr benzin sizga kerak bunga. Litrini olib bilamiz. Qog'ozda ko'ringda benzin sig'imi bo'lish kerak qog'ozda. Motorini 1.8 deyishdi. Xo'p, do'stlar, Islomjon bilan Lada saloniga kelib, yangilik bo'lmadi, lekin yangi asosida olish imkoniyati bor ekan. Leasing asosida olish imkoniyati bor, to'g'ri. Bu Lada Vesta Cross-a, Islomjon, Cross. 6 o'rindiqlik. 5 o'rindiqlik, 6 o'rindiq. O'xshatilgan uchun otlari jinday qiyinda shuni. Cross qo'shiladi lekin hammasiga. Nimadan boshqasiga. Podyomlilar, baka upravleniyalari bir xil. Stoykalar chixol poligi yo'q. Siz ham bagrev mana. Ekala siz ham bagrev, O'zbekiston kartasini kirgizib ishlatsak bo'ladi. Zavodskoy shumka bo'lgan. Mana do'stlar. Bemalol 5 ta odam dam olgani bir joyga ketsa ham bo'laveradi. Minsa bo'ladi, gaz, metan o'rnatsa bo'ladi. Shoxlari o'z zavodskoy bor. 17 diska baloni. Sensor datchiklari, zadnet kamerasi. Hozirgi kunda narxi 170 million 900 ming so'm ekan. Bu bilan narigining narxi bir xil ekanda. Narxi bir xil ekan. Keyin X-Ray Cross bilan 1 milloncha farq qilyapti xolos. Masalan, X-Ray Cross baland mashina, xuddi Captiva ga o'xshash ekan mashina. To'xtaligi. Solishtiradigan bo'lsa. Lekin kamukak. Kamukak. Tushunarli. Buni tayyor karzingasi ham bor ekan. Islomjon, menga kartoshka, piyoz, suvni qilib ajratib, davongani bor so'rar ekan. Xo'p, do'stlar. 1.8 motorlimi bu, aka? 1.8. Renault motor bas. Renault motor. Buni ham korobkasi Nissan, a? Korobkasi Renault. Islomjon, ochib ko'ring. Avtomatlarda chiqqan. Bular. Nima? 1.8 da. Korobka qo'yilish. Variantli korobkalar avtomatlarda. Farqi nimada, aka, yaxshiligi? Ya xizmat qilishi bir xilmi? Kimga qanaqa misol? Kimga qanaqa? Avtomat minadigan odamga mexanika minadi. Mexanikani mindirib qo'ysangiz qiynaladi bari. Qiynaladi. 1.6 motor gidravlika. Elektronika desa bular. Elektrosvetchik adyezi bor. Kondisioner lyuks. Tushunarli. Qani? Zavodskoy shunga. Aka, buni yana bir savol. Bularda aka, naqd pul to'lov qilsak agar lizing asosida emas, naqd pul to'lov asosida olsak, bir skidka qilib berasizlarmi? Yo, hozircha yo'q. Skidkalarimiz yo'q. Hozircha yo'q. Endi 1-2 hafta ichida yangilik bo'lib qolishi. Mana erta bahor, mana mart oylariga kutilyapti nima? Golden House'dan 2 ta uy qo'yilgan, undan tashqari Dubayga 2 kishilik bilet, yana mana boshqa
nala YouTube'la qo'yilgan. Islomjon aka bitadan olsak ekala bilet olib berasizlar. O'sha nimaga aksiyaga qatnashadilar. Qatnashadi. Bahorda o'ynaladi keyin. Bo'laveradi, bo'laveradi. Shunday do'stlar, mana. Hali bu amalga kirgan yo'q. Yo'q, o'sha hozirgi naqdga xaridorlarga aksiyaga qatnashadi. Qatnashaveradi. Qatnash imkoniyatiga ega bahorda mana mart oylariga kutilyapti. Endi buni Rossiya tomonidan sotib olib beriladi hamma narsa. Yo, O'zbekistonlarda salon qadar. Lada qadar. Kompaniyasidan tushunarli. Do'stlar, videoda ko'rdik. Narxlar bilan tanishtirib o'tdik. O'zgarish yo'q, lekin kimdir so'ragan uchun Lada salonidan video tayyorladik. Kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib, albatta like ni bosaylik. Do'stlarimizga podlista qilib, ekrandagi ko'rib turgan raqamlarga aloqa qilish qo'rasida yana bir bor adres tushuntirib o'taman. Farg'ona shahar, Axmabaybayski massiv. Za kanalda, kanal bo'yida. Nima edi ko'chaning nomi? Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriy 3A. Tushunarli do'stlar, Abdulla Qodiriy 3A. Telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Qani, xayr.